Endi meni ishim shu Dubayda, shu chet ellarda, Angliya, Amerika, bormagan davlatim yo'q. Endi o'zimning shaxsiy samolyotlarim bor. Endi bitta narsani o'ylab turibman-da, shu Dubayda nomingizga kadastr qildirib bersammi? Rostmi? Nima bo'lyapti? O'zi nimalarga qiziqasiz? Brilliantlarga qiziqaman. Ha, brilliantlarga ham brilliant ko'mib qo'yaymi? Voy, yaxshi bo'lardi. Ismingiz nima edi? Nurjahon, ha? Shu Nurjahonda nechta harf bor? Qaynatammi? Shu bitta yaxta olib sizni shu Nurjahon deb yozdirsam, nima deysiz? Joyida. Vau! Yo'qdi, menga ma'qul. Endi 77lar sindirish bandasiganman. Endi bilasiz, biz endi shu yoshlikdan endi biznesda o'sganmiz. Shu endi yolg'izlik ham bo'lmas ekan. Mana shunga o'ylab qoldim. Shunga nima qiladigan bo'ldimda endi Yaxshi, ajoyib. endi qanaqa mashina haydaysiz? Hozirmi? Ha, Malibu 2. bu qanaqa mashina edi? Shu oddiygina Bo'ldi, qora mashina. bo'ldi, uchun olamiz. Uchi hali chiqmadi shekilli. Bugun chiqadi singlim, bugun chiqadi. Assalomu alaykum. Dadajon, yo'q, akajon. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Akajonim, salfetka olasizmi? Salfetka. Tushunmadim. Tuppa-tuzga kiyim olib, salfetka sotgani uyalmaysizmi? Singlim boshqalar uyalsin. Nech pul? Donasi $100 akajonim. Nechta bu yerda? 5 dona mana akajon. Muzaffar aka, $100 salfetka olasizmi hozir? Oyijon, yo'q singlim. Hozirgi sharoitda $1000 ham oladi. Dadajonim. Dadisiga gap yo'q. Bilaman. O'zi bilasizmi, men salfetkadan ko'tarilganman-da. Yo'q. Mana salfetka sotib ko'rsam ekan. Yarashadi sizga lekin. Oh. Yaxshi Onasi. dam oldik, dadajonsi, keling o'tiring. Yaxshimisan? Nonushtalar boshqacha-yu, bugun onasi. Ha, siz uchun-da hammasi. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Voy, shirin choylar. Qani, qanaqa chiqibdi ekan-a? Qo'llaring dard ko'rmasin. Achchiqni ham, shakar olibdi ham yorib yuboribsan ona. Oling, katta yeng. Dadasi, ishga kech qolyapsiz. Telefoningizni qo'yib, tez kiyinib chiqing. Mana telefonga kimda kim tegsa, qo'llari akashi. Ko'zlari oq. Mana shu telefonda kimda kim begona ayollar bilan gaplashsa, oyoqlari yurolmay shol bo'lib qolsin, ko'zlari oqib tushsin. Xotin. Ertalabda yaxshi niyat qilaylik, onasi. Ertalabda. Unda mana shu telefonda agar rostdan ham begona ayollar bilan gaplashayotgan bo'lsangiz, adajonisi, ishga ketayotganingizda, mashina yo'ldan o'tayotganingizda, mashina paq etib urib ketsin. Vaqtim kechib qolibdi onasi. Bugun ishga bormay qo'ya qolaman. Bugun vaqtimni senga ajrataman. Seni bir parklarga olib borib aylantiraymi onasi? Bugun, nima deding? Ho. Keyin meni ham mashina urib ketsinmi? Ketchamda. Nurjahon, siz bilan tanishganimdan bog'oyatda xursandman. Siz ko'nglimdagi, qalbimdan o'rniga o'rtog'im, hozir 1 minutda. Mayli. Muzab, yaxshimisan? Yaxshimisan? O'rtoq. Nima bo'ldi? Ozgina mazam yo'q degan, banisa dedim. Qaramaysanmi o'zingga? O'rtoq, hozir kapelnitsam olay, keyin qaytib qilaman, o'rtoq. Ha, bo'ldi. Qara o'zingga, bo'ldi. Hop, sog'ayib ket. Hop. Ha, kasali. Siz meni kasal qildingiz. Voy, qo'ysizchi. Alo, Ne'mat. Qalay ishlar, yaxshimi? Oybekga telefon qildim, Oybek banisaga tushib qolibdi.
Ha, ko'rib qo'yaylik endi. Bo'ldi, ko'rishamiz, bo'ldi. Ha. Xohlasangiz Dubayga, xohlasangiz Antaliyaga sayohat qilamiz. Hozir kechki ujinni qattiq qilishni xohlaysiz. Farqi yo'q. Yo'q, yaxshimisan? Sen ham kapelnitsani qo'ying, gapga solganingizni qarang. Qo'ying Nechinchi palata bu? Bu 6-palata o'rtoq. 7-palata bo'shmi seni? Azam bo'lmayapti meni. Bo'pti, biz bora qolaylik. To'xtab tur, endi Ne'matga aytdim, hozir kelyapti, ko'rib qolamiz. Ha, bo'pti. Oybe. Bu, ona qizni qara, to'xta, olaylik. Nima qilamiz? To'xta, yo'limiz bo'lsa olaylik. To'xta. To'xta. Sinem qayerga ekan? Assalomu alaykum. Sergeli mashina bozorga. Voy, как раз ketdik, yuring, chiqing. Yo, mayli, ketavering, odamimiz bor ekan. Ha, bu tushadi, Sinem. Qayga tushaman? Tush o'rtoq. Yarim yo'lda qaytashab ketyapsan, qayga tushaman? Qayga tushaman? Chiroyli qiz ekan. Tush! Qayga tushaman hozir, jinnimisan? 6-sinfdachi? Ani daftaringdan ko'chirtirmagansan, bilasan? Tush. Meni mashinamdan tush. 32 ga kirdik, nimaga 6-sinf eslayapsan hozir? Boshqa narsa xayolimga kelmadi. Tushgan? Qizab chiqsangiz bo'ladi. Onasi, O, dadajonsiz. men zalga chiqaman. Voy, zalga? Ha, Chiqing dadasi, sizga rosa yarashadi. zalga chiqmasam bo'lmaydi, men zalga chiqaman. Ha, Sen yaxshi o'tir. ketdingizmi? Ketdim men zalga. Xo'p. Voy, zalga chiqsalar, Salmonxonga o'xshab qolsalar-ya. Voy, Salmonxonga o'xshamasa ham o'zimiz Ulug'bek Qodirovga o'xshasin. Dadajonisi? Voy, dadasi? Ha, Nimaga yana yotib oldingiz, cho'zilib? ha. Hozir zalga chiqaman dedingiz-ku, yotishingizni qarang. Qayda yotibman? Spalnidan zalga chiqdim. Kechagi ovqatingdan qolganmi? Qolgan. Isit. Doim shunaqa o'zi. Detani ertadan qilamiz. Mana xotin. Restoran deding, restoranga olib keldim. Qalay, yoqdimi? Zo'r, adasi rosa chiroyli ekan. Qachon restoranga olib borasiz deb quloqda bu yoqdan kelib, mayog'dan chiqdi. Mayog'dan kelib, bu yoqdan chiqdi. Miyani g'uvlatib qo'yding. Rahmat, dadajon. Hozir nima xohlasang, zakaz qilamiz. Ofitsiant, qarab boringlar. Ha, bizga. Salom, sinfdoshlar, yaxshimisizlar? Nargiz, Guli, qalaysizlar? Men hozir erim bilan, sultonim bilan restoranda o'tiribman. Restoranga olib keldilar. Quyib olishsin. Assalomu alaykum qarindoshlar. Hozir meni Oybek ham bilasizlarmi, qayerga restoranga olib keldilar. Assalomu alaykum. Mazza qilib o'tiribmiz. Voy, assalomu alaykum qo'shnijonlar, yaxshimisizlar? Bu Nurjahon mahallada yo'q, ko'rinmay qoldi deb hayron bo'layotgandirsizlar. Meni erim bilasizlarmi, qayerga olib keldi? Restoranga olib keldilar. Onam telefon qilyapti. Alo. Assalomu alaykum onajon. Yaxshimisiz? Nima? Maziz bo'lmayapti. Bo'pti, ona. Onamni mazasi bo'lmayapti ekan. Bekor qarindoshlar grupasiga tashlading-da. Shuncha qilganimni yo'l ketdik. Ketamizmi? Ha, yo'l endi. Hamma yo'lda rasvo.